labdan pardozidan netayman. Onasi bolni uxladimi? Ha, zo'r uxlashdi. Yur, bekitib qo'ygan shkalatim bor, choycha. Atti bekitdingiz? Sochiq o'tiradigan pul kelganmi? Uningizni qizlaringiz topib olib yeb qo'yishgan adasi. Ha, mayli, osh bo'lsa. O'shani bilib, boshqa joyga yana bittasini bekitib qo'yganman. Qatta etvas? Xalajinning tepasinimi? Ha, o'sha. Voy, adasi, qizlaringizni birinchi marta ko'ryapsizmi? Uni ham allaqachon topib olib yeb qo'yishgan. O'zi bu uyda mundoq bolalarning dastidan bu joyga narsa bekitib yeb olmaydigan bo'lib qopti. O'shani bilganim uchun ham kostyumni cho'nchagiga bitta shokoladdan solib qo'yganman. Ko'p kostyumingizni yetyapsizmi? Ha, o'shani ham baribir topib olishibdi-da. Ha, adasi, uni ham topib olishdi. To'kiladi yo'llarimga, mehribon go'zal gullar, yor xolam ko'zlarimga, masle bir afsus.